Well done, well done. I still can't believe sometimes that I am back. Ba'zan qaytib kelganimga ishona olmayman. Qamoqda bo'lgan vaqtim tushunmi o'ngligini bilish uchun o'zimni chimchilardim. O'shanda uyg'ongandek bo'lib, bu qamoq voqelik ekanligini anglab yetardim. Hozir teskarisi ro'y beryapti. Men bu yer voqelik ekanligiga ishonch hosil qilish uchun o'zimni chimchilayapman va qamoq emasligini anglab yetmoqdaman. Bu juda mushkul. Men uchun oddiy hayotga qaytish juda ko'p mashaqqat talab qilsa kerak. Bu kundaliklaringizmi? Ha, kundaliklarim. Nearly 3000 pages. Ha, deyarli 3000 varaq. Ba'zilarini olib qo'yib qaytarishmagan, ba'zilarini esa Sherriga o'qib berganman va u yozib olgan. Keyin ularni yirtib tashlaganman, chunki olib qo'yishadi deb qo'rqqanman. Mana bu sahifani qamoqqa olib ketilgan ilk kunimda yozganman. Miyamni bo'shatish uchun birinchi kundanoq yoza boshlaganman. Because it was fresh in my mind, I could write. Mana bu yerda tergov xonasida bo'lgan kunlarim yozilgan. 2017-yil 13-avgust. Mening hibsga olingan kunim. Yevin qamoqxonasining 209-hujrasiga kirib borganim. 52-chi sahifada. U hujralardan birining rasmini ham chizgan. Bu yerga uni bir necha bor o'z joniga qasd qilish urinishidan so'ng olib kelishgandi. U yerda aqlini yo'qotgan odamlar bor edi. O'zlarining dunyosida tinmay u yoq bu yoqqa yurishardi. Boshlariga tushgan kulfat tufaylimi? Ha, men gunohsiz bo'la turib o'sha jahannamga tushib qolganimni bilardim. Men ular ham hech qanday gunohsiz bu yerga kelib qolishgan deb taxmin qilardim. Keyin ularning o'zlari, oilalari va hayotlari bilan yaqinroq tanishganimdan so'ng aksari haqiqatan gunohsiz ekanligini bildim va afsuski ular ham qamoqqa tashlangandilar. U yerdagi jahannamni bizga tasvirlab bera olasizmi? Hujrangizda kalamush, kana va suvaraklar bo'lganligini bilamiz. Kuningiz qanday kechardi? Har kuni yuz tutishi lozim bo'lgan voqelik bor edi va har kuni unga qarshi turish kerak edi. Ammo eng qiyini hujradoshlaring va boshqa mahbuslarning azob-uqubatlarini ko'rish edi. Bundan tashqari sen ko'ra olmaydigan narsalar ham mavjud. Oila a'zolariga bo'layotgan ta'sir, turmush o'rtoqlari va farzandlari boshidan kechirayotgan qayg'ular. Sizning va farzandlaringizning hayoti o'sha kunlari butunlay shu hodisalar girdobida edi, shundaymi? Absolutely. Ha, xuddi shunday. Fikrimcha, o'sha 5 yil mobaynida bizning e'tiborimiz faqat shu kurashni davom ettirish va uning ismini ommaga olib chiqishga qaratilgandi. Bir vaqtning o'zida bir necha jabhada kurashishimiz va ayni vaqtda ishlab hayot uchun pul topish ham kerak bo'ldi. Jahannamning o'zginasi, ayni jahannam. It's been a living hell.